Qaysar diqqat qildingizmi-kin? Yaqin kunlarda o'ziga yurtdan kelgan bir go'zal qiz yurtimiz sahnalarida cho'lpondek chaqnab, o'ziga xos uslubi bilan nurg'ulg'an ko'ngillarni mahliya qilib kelyotdi. Go'zal qiz? Ha-a. Shunday go'zal qizmi u? Ko'mganmi? Yo'q. MTV plastinkasini ko'mgan? Yo'q. Undaq bo'lsa, bundaq qilaylik. Men bu go'zal qizni sahnamizga taklif qilay. Men sahnaga yuramdim, chiqib ketamdim. Chiqib ketimizda? Ma'qul. O güzel kız bizga naqshi o'rinlab bersin. Qanday dedim? Marhamat.